Yana aylanib o'rgilib shu qatorimizga keldim, chunki hamma yemini mana shu qatorimizdagi oyoq kiyimlarni обзор i qiziq, sababi arzon и har kun yangilik keladi bu qatorimizga va chiroyli sezonbop oyoq kiyimlar borda. O'shaning uchun menga faqat mana shu qatordagi oyoq kiyimlarni обзор qilib bering deb so'rashadi opa singillarimiz. Lekin endi yana bitta zo'r tarafi, faqatgina ayollar uchun emas, bolajonlar uchun ham variantlar bor endi bu qatorimizda va erkaklar uchun ham variantlarimiz bor. Bunaqa тапочка larimiz bor ayollar uchun, bunaqa variantlarimiz bor erkaklar uchun. Buni rosa ko'p variantlari bor. Crocslar bor, ayollarniki ham bor, erkaklarniki ham bor. Bu erkaklar uchun bo'lgan variantimiz. Oldi yopiq desanglar, oldi yopiq variantlarimiz, kelinchakman desanglar, shunaqa шлёпка larimiz chiroyli. Qaranglar, Crocslarnichi bunaqa oldi yopiq ochuvlari ham bor ekan.